Выстрел! Rossiya ijtimoiy tarmoqlari bu kabi videolar bilan to'lib toshgan. Bu odamlar Telegramda katta auditoriya va ta'sirga ega urush tarafdorlaridir. Ularning videolari dadil, dag'al, kulgili va ko'pincha adovatli bo'ladi. Hammasini yengamiz, barchasini o'ldiramiz, kerakli odamlarni talaymiz. Hammasi biz istagandek bo'ladi. In Russia, they're known as Z bloggers. Z is the symbol of war supporters. Z tarafdorlarining ramzi. Front chizig'igacha bora olishi ularni g'arb mediasi uchun noyob manbaga aylantirgan. Rossiyada harbiy bloggerlar g'azablandilar. Ular armiyani, askarlarni yashira olmaganlikda ayblashdi. Biroq Z bloggerlar millionlab rossiyaliklar orasida dezinformatsiya ham tarqatib turishadi. Ular ushbu videoda Ukraina askarlari tinch aholiga noinsoniy munosabatda bo'layotganini da'vo qilishdi. Ammo bizning surishtiruvlar bu sahnalashtirilganini ko'rsatdi. Daraxtlarning joylashuvi, elektr ustunlar va ushbu kesishuv. Ularning hammasi Donetskka oidligini ko'rsatadi. U Donbass mintaqasida bo'lib, Rossiya Ukrainaning ushbu yerlarini 2014-yildan beri ishg'ol qilib turibdi. Ukraina formali harbiylari bu yerlarda bemalol harakat qilishi imkonsiz. Ta'siriga ega urush tarafdorlari shuningdek urushni targ'ib qilib ham pul topishadi. Mashhur Z bloggerlar har bir reklama uchun $500 dan $1700 gacha haq oladi. Ularning sa'y-harakatlari va sodiqligi prezident Putin tomonidan e'tirof etilgan. Kremldagi uchrashuvda prezident ularning yordamiga suyanishini aytdi. Axborot makoni bu muhim jang maydoni va men bu yerda to'liq sizning ko'magingizga tayanaman. Biroq bu blogerlar ularning kelajagi ushbu mojaroga bog'liq ekanligini yaxshi bilishadi. Dunyo uning tugashiga intilayotgan bir paytda Z bloggerlar urush hali davom etishi kerakligini ta'kidlamoqda.